O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Siz azizlarni, ko'p millatli butun xalqimizni qadimiy va hamisha navqiron bayram Navro'zi olam bilan chin yurakdan samimiy muborakbod etaman. Olam hozirgi kunda barcha ellatlarni, jumladan Markaziy Osiyo xalqlarini yanada jipslashtirmoqda. Bizning kuchimiz birlik va ahillikda, qudratimiz vatanga mehr va sadoqatda, yutug'imiz o'zimizga bo'lgan yuksak ishonchimizdadir.